Uyda o'tirgan holatingizda, apa, sizga biznesni bir hozirgi kunda eng zo'rini topib kelganman, chunki mana bu kamzilni qarang, Xitoyniki, original. Mana hozir buni viloyatdan erkaklarimiz ham, ayollarimiz ham hamma kiyishyapti. Hozir eng trendda. Misol, bozorda 100 000, 90 000 sotilyapti. Biz hozir Sifat Tekstil jamoasi 1 XLdan 9 XLgacha razmer, ya'ni pachkada to'qqiztalik bo'ladi. Biz buni hozir atigi 65 000 so'mdan qilib berganmiz, оптом ulgurji narxida bo'lib ham. Buni siz 5 milliondan 10 milliongacha bo'lgan mahsulotni bizdan xarid qilib, kelib Qo'qonga bemalol olib ketishingiz mumkin va buni olib ketib, siz sotib bo'lib bir oy davomida berishingiz mumkin. Evaziga bitta pasport plastik. 1 million pul bilan kelib, 5 millionlik tovar olib ketsangiz bo'ladi, 2 million pul bilan kelib, 10 millionlik tovar olib ketsangiz bo'ladi. Demak, mana shular hammasi оптом ulgurji narxlarda. Sizlarni Qo'qon shahrida kutib qolamiz. Ekranda nomerlar bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.